Gap yo'q. Вообще og'ir sezmas ekansan, a? Yomon og'ridi, lekin bor. Voy yo, nima qildinglar bo'pti? Az yomon savlab tashladilar ekan. Baribir gapirmadi. Hozir endi bilan o'ziga kelishini kutish kerak. Nima qilasan? Men telefonida hamma ma'lumotni topib bo'ldim. Vaqtida aytsam emasmi shuni? Lekin yaxshigina boy odam ekan. Mazani tez topaylik. Xo'sh, shundoq signal kelib qoldi, foydalanib oling. Qanaqa signal? Treyderlar uchun Telegram kanal bor, UZX Invest. Men bu kanalni bilaman. Bular подписчик ga har hafta pul tarqatadi. Yetmaganiga trading tekinga o'rgatadi, и signallarni ham tekinga beradi. Hech qanaqa разгон ga nimagadir undamaydi. Главный si halol. Bo'pti, manzilini ko'r tezroq. Bu odamni qanday to'xtatamiz? Ko'ryapsanlar-yu, ikkalasini ursak ham umuman gapirmayapti. Manda reja bor. Avval uni ishlaydigan joyini topishimiz kerak. San yordam berasan. Topgandan keyin sani o'sha yerga jo'natamiz. Ishga kirayotganda unga turtilib ketasan va yiqilasan. Sani turg'izib qo'yadi. Keyin unga rahmat kattakon, jentelmen ekansiz deb telefon raqamingni berasan. U ishxonasiga kirgandan keyin albatta senga telefon qiladi. Shunda unga bugun kechga mehmonxonada ko'rishaylik deysan. A, mehmonxonada kamera bor-ku. Ha, bu ishni men hal qilaman. Keyin u bilan ko'rishasizlar. Xonaga kirayotganinglarda san unga iltimos 5 minutdan keyin kiring, man tayyorgarlik ko'rib olay deysan. Unga bu gap yoqib tushadi. Ichkariga kirib, oynani ochasan. Man bilan Aziz ichkariga kirib olamiz. Keyin boyvachcha ichkariga kirganda dush ovozini eshitadi va hammomni ochganda uni Aziz kutib oladi. Endi nima qilyapsan? Ko'rmayapsanmi, hammomdaman-ku. Iltimos chalg'itmagin. Xullas, shu yo'l bilan uni ushlaymiz. Kimsan? Kimsanlar? Butun boshli narkotik savdosini bir to'xtatib qo'yaman deb o'ylamagandim. Xato o'ylabsan. Bu katta bozor. Xuddi shaxmatga o'xshaydi. Man bu bozorda oddiy peshkaman. San orqali keyingisini, u orqali undan keyingisini sanmoqchimiz. Yaqin bo'ladi lekin. Nimaga?